Och anavi shkafni. Shkafni och. Olinmani. Kechagina reklama qilgan спальный garniturimiz сразу bugunoq sotildi. O'ylamani aynan shu rangini xohlaganlar uchun vitrinani beryapmiz. Boshqa цвет lardan bor. Asosiysi davomiy bo'ladi. Ertaga yangi rangini o'rnatamiz. O'sha narxda ulgurib qolamiz. Reklamamizni ko'rib zerikkanlar. Mana endi sizlarga aynan Soft Mebel brendidan natijamizni ko'rsatamiz. Yangi Namangan tumanidamiz, Sarbon ko'chasida. Hurmatli kuzatuvchilar, orqamda turgan ushbu komplektimiz qulay narxda, lekin sifati anchagina qimmatli. Jahongir aka, taxminan qanchada yig'ib olamiz aka komplektni? Imkon qadar tezlashtirib, chiroyli, sifatli qilgan holatda o'rnatib, klientimizga topshiramiz. Uzoq bo'lib ketsa, yarim soatda yangi post kutib qoling. Chiq. Aka, olinman ismim. Ha. Aytib o'tganimizdek, roppa rosa, uzr, soat ham yo'q ekan. Roppa rosa 29 daqiqada biz o'z ishimizni natijasini sizlarga ko'rsatish uchun harakat qildik. Xonadon egalarini esa xursandchiliklarga ozgina bo'lsa ham o'z hissamizni qo'shdik degan umiddamiz. Kuzatishda davom etib turasizlar. Doim aytamiz va aytib kelamiz. Bundan yangilari va yaxshilari hali oldinda. O'zinglarni ehtiyot qilinglar.